Sement qattiq. Rustamjon aka, oynani tashlab. Ko'ryapsizlar, umuman sinmaydigandan bo'ladi, akalar. Bor yo'g'i 2,5 million so'mga тройка ligi, mana 3,5 million so'mga sakkiztaligi. Bosing, aka. Umuman hech balo bo'lmaydi. Bemalol mana. O'rtasini ham bosavering, hech balo bo'lmaydi. O'rtasini ham bosib bering, mana. Har xil ranglari Bexijolat bor. Mana. Garantiyali. Otib yuborsa ham hech balo bo'lmaydigan. Haqiqiy ratan stol stullar. 3,5 million so'mga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mana Качели larimiz. bu tomonda качели larimiz ham bor. Pakon aka. O'tiring. Ikki kishi bemalol o'tiraveradi. Narxi qancha? Narxi 2 million so'm. Bir kishiligichi? Bir kishiligi 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming so'm. Серый si ham bor, mana. Доставка lar? Butun O'zbekiston bo'ylab albatta kelishilgan holatda. Mana Tojikistonga hozir оптом ishlarimiz chiqib ketyapti. Bundan tashqari Mana качели larimiz bor 550 ming so'mdan. Mana bu tomonda Izabella modelimiz bor, mana Izabella. Bunimiz 5,5 million so'mdan, mana. Necha kishilik? Bu 4 kishiligi 5,5 million so'm. Sakkiz To'rt burchak kishiligi. taxtasi. Bu 8 ta taxtaligi mana shu yumalog'i bilan 7,5 million so'm. 7,5 million so'm. 7,5 million Bu so'm. качели men ko'taradimi, aka? Ko'taradi, javob. Bemalol 100 kiloni ham 1 million ko'taraver ekanda. Bu tomonda mana молочный lari ham bor. Narxi qancha buni? Buni narxi 2,5 million so'm, uni narxi 1 million so'm. 1 million so'm. 6 taligi, 4 taligi, 8 taligi O'zbekistonning 12 ta viloyatiga доставка si kelishilgan holatda pastda telefon raqamlariga aloqa chiqarsa, manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on, Rustam mebeldan bo'lyapti. Aka, biz kanaldan chiqqanlar uchun скидка bormi? Bomba скидка lar bor.